Barchaga assalomu alaykum. Sizlar bilan men Obek Ashurov. Bugungi sanamiz 15-oktyabr. Namangan avtomashina bozoridamiz o'rtoqlar. Mana ko'rib turganingizdek, har xil turdagi avtomashinalarimiz video syomkasini qildik. Hozirgi video roligimizda mana Damas narxlari bilan tanishib chiqishingiz mumkin. Damas har xillardan video syomka qildik. Video yoqsa like bosib qo'yasizlar o'rtoqlar. Kanalga mehmonlar albatta obuna bo'lib qo'yish esdan chiqmaydi degan umiddamiz. Hayotgancha o'rtoqlar, agarda sizlarda ham sotiladigan avtomashinalar bo'ladigan bo'lsa o'rtoqlar, bemalol bizga murojaat qilishlar mumkin. Kommentariyada i opisaniyada telefon raqamimizni qo'yib qo'yganmiz. Shunga Telegram orqali murojaat qilishlari mumkin. Yana bitta narsa o'rtoqlar, Telegramda ham kanal ochganmiz. Oybek Uz chiziqcha avto e'lon deb. Shunga ham o'tib obuna bo'lib qo'yinglar. Bozorga chiqmagan avtomashinalarni Telegram kanalimiz orqali kuzatib borishlaring mumkin. Sizlarga yaxshi kayfiyat tilagan holda video roliklarimizni boshlaymiz. Ketdik. 2000-yilda ishlab chiqarilgan mana Bardoy Damaslarimizni ko'rsatib o'tamiz. Aka, motor korobka mozlar qanaqa? Avtorasot yo'q, mozjem. Korobka lekin sifatsiz davom bo'lsa. Ha, bo'ldi. Zigzaglar joydami? Qani bitta ko'rib qo'yaylik mana zigzaglarni ham. Hop, mana o'rtoqlar zigzaglarimiz. Xo'sh. Kraska bo'lganda endi, ha? Qattiq udorlari yo'qmi? Udor yo'q, almashma detali yo'q. Xo'p, balonimiz o'rtasi yaxshi o'rnatilgan. Oldi uje almashtiradigan qopda. Xo'p, lela olinglar, apshipkalarimiz. Mana o'rtoqlar ko'rib olasizlar. Dinkalarimiz holati. Xo'p, yaxshi. Orqa balonimiz yaxshi ekan, ha? Orqa balonimiz yaxshi ekan. Tonirovkamiz bormi? Mana shu orqasini ham bitta polini ko'rib qo'yaylikchi. Ochaylik, ochib turibman. Tiymaydimi? Ha, ho'p, bo'ldi mana. Taglarini ham, pollari ham. Ko'ringlar, ochilgan pollari. Mana pollari o'rtoqlar, pollari ham yaxshi ekan. Xo'p, metani 65 tane temir 2028gacha. 2028gacha. Xo'p, pulichi buni. Kemetri beramiz mi? Ha, kavadi beramiz. Naqqa qancha beramiz? Bo'ladiganini aytingchi. 3100. 3100ga? Ha. 3000ga bo'lmaydimi? 2950ga oldi qachon? Ha, yo'q. 2900 ko'rdi. 2950ga oldi u qancha qachon? Ha, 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 foydalanishga berib yuboramiz, ha, 100 qo'shganga berib yuboramizmi? Ha. Ha? Bo'ldi, telefon raqam. 99lik. 729. 75-29. Variant barterga ham qo'yib yuboramizmi? Ha, 27. Variant barter qo'yib yuboramiz. Qanchaga? Vaqtga. 3-4 oy. Qanchasini bersa? Endi boshida endi qancha bersa? 1000-2000 berganga ham berib bo'laveradi. Bo'ldi. O'rtoqlar mana 1000-2000 pulingiz bo'lsa mana Damasimni tushib ketishingiz mumkin. 5-6 oygacha variant qilib beraveramiz. Qaysi 5-siz? Ha, shuni bitta ko'raylikchi. Qaysi? Mashina? Buni yilini yili necha? 99. Siznikimi bu ham? Ha, keling baqa. 99. Motor korobkalari? Yaxshi. Yaxshimi? Muslarda olasiz? Misol bor. Bor, ha? Xo'p, pollari yaxshi bo'lyapti ham. Mana pollari zapaskamiz ham bormi? Xo'p, bo'ldi. Balonlari yaxshi ekan, ha? Balonlari yaxshi ekan. Mana shu bitta oldidan bitta ko'rsatay. Bu qattiq udori yo'qmi buni? Mana o'rtoq, umumiy ko'rinishi. Xo'sh, mana shu bitta zigzagini ham ko'rsatib qo'yay. Qani, ko'rib qo'yaylikchi. Mana qancha qilib beraman dedingiz buni? 3500 bo'ldi. Bu ham 3500. Qancha? 500 dollar puli borga berib yuboramizmi? 500 dollar puli borga hech qayerda. O'l, o'rtoqlar. Namangan avtomashina bozorida mana 500 dollarga ham Damasimiz bor ekan. 5-6 oyga yo'l qo'yib berib yuboramiz. Bo'l, telefon raqam 99. 99lik. 729. 75-27 raqamiga aloqaga chiqarasizlar o'rtoqlar. 2010-yildagi mana Damaslarimizni ko'rsatib o'tishda davom etamiz. Kraskasi qanaqa aka? Kapalagida borda shu. Kapalagida? Ha,
Böyle tabi. Maşında bak halas. Böyle. Ha? Bakan çayı taze. Ne yapıyorsun? Yürüyen içi. Yürüyen 372 bin. 372 bin yol yürüdü. Hop 372 bin. Burkol maşını. Hop balonları yenge koyupsuz ha. Yenge. 372 bin yol yürüyen. Ana lilo liler var. Çiğoller dem yenge basıpsuz ha. Zor zordan eken çiğol hakikaten bu karayla. Hop adı sistemimiz işle yaptı mı? İşleydi. Manita fullarımız bu ara zehir kipabeyimiz ha. Çimler geçe bu arayken orta ola. Hop bana orka sidinelerimiz. Bu gerek yok. Hoş tanir öfkeler bu da orkaları. Tanir öfkeler bu gen. Orka balonlarımız kulas maşınamızı tutala balonu yem. Yakşı. Yok hem ette cengil var çıkıldı mıdır ha? Rektopka yok. Hop bu oldu. Pollarımız kanak kayken. Pollar ya. Her şey resmi uçuyorduk onda. Ooo poldu karayla. Çirgen nitkin cöyütü yolda. Zengilgen cöyütü yolda. O kanak ya. Yap yok. Malades. Motor karabke mos. Sokov. Sokov mu? Yap yok. Motorda yarım gram biraz sokuyor. Yarım gram. Yap yok, yap yok. Pulu çeyindi hake bu. Pulunu yolu da akıllı bettin ama leke. 6000'den ötü biramız. 6000'den ötü biramız. Ötü biramız. Bazar buldu mu? Buldu. Kança vermediyiz? 5 yarım gibi vermediyiz. 5 yarım gibi vermediyiz. Demek mücelik az yine kaldı mı? Dumana var geldi bir oraya da şu dumana bekletip ortak istiyor. Oldu ortalar şu bir yarım geçti az yine dumanaydık yani bosa bir oramız ha. Bir oram. Hop telefon rakamınız? 90 turlik. 052. 00. 00. 88. 88 rakamı ki alaka çıkış olursun ha. Tohta bek hiç ayı günler. 24 saat. 24 saat online. Boldu. Dakmitler hamaya kaçıyor da ki. Boldu. Ortalama bana makul kesi alaka ki. Çıkolaslar. Ustası gibi var. T-shirt rol oramız da ki. Yuvartırıp koymaydı. Bir gece olad. Boldu. Usta gibi var. T-shirt rip. Lekin. Materisken kursu olad. Çikol hakikaten zor olan eken. Lekin gap yok. Kozasından basılı. Kozasından kılıngen eken. Ortalar. Bana. O gün adam mesela kim bana da bana makul kesin ortağıla alakaya çıkıyoruzla bana. Nabette ki damas birlerimizden hem kursatı tutamız. Kuruyla rengi hem ha. Kuzge şunu teşlenip duradık yani renginden eke. Makarayla bozuldu. Hoş. Bunun yılları ne çek ya buna? Yılı 2001 eke. 2001. O balonlar yakşıyken. Ha nikel kalpaylar. Çıra orasından kop koşuptu ekelerimiz. Salonlarga itibar beradigan bo'lsa, kapshiklarimizga mana qanaqa klyonkalar gacha tortib qo'yilgan. Lilolilar joyida. Oh, rulon patsvet ekanda. Avdi sistemalarimiz, mana chexollarimiz. Hop, orqalari. Ha, yo'q. Oh, mana hozirgina haligisi bor ekan aka. Yo, uzuniki. Uzuniki mi? Ya, yengil singan mana kreska deyapsan, mashinada. Ozgina defekt bor. Bo'ldi. Xo'p, mashinaga ko'zimiz tushib qoldi endi. Albatta-da. Shunga yo'q ekan a. Yo'q. Orqa balonlarimiz o'rta holatda, tonirovkalar. Bittasi chatal qoldi. Bo'lgan. Ha, qolganlari yaxshimi? Qani, bu tomonini bitta ko'raylik-chi. Ha, demak, o'sha bitta o'sha balonimiz sal haligi ekan, qolgan balonlarimiz yaxshi. Qo'llarimizni ko'rib qo'ylik. Qolları yiliga qaraganda yaxshi. Mana orqadan ko'rinishlari. Xo'p, mana choklari. Xo'p. Aka, buni puli qancha ekan buni? Buni 3.5 deyapmiz. 3.5? Kamaytirib beramiz ha buni ham. Ha, o'tib beramiz. Qancha bo'ldi bozor? 3200 bermadingiz. Demekçe koşağımız ha? Ha, benzin gezdi. Motor, karabka, moslar. Cim mi? Boş. Bol. Bitti ayı bu ara gene. Bitti ya, şopur gerek ha? Boldu. Hop. 3.5 kem var diye şey yaptı. 3200'ge bir şey yaptı ortalığa. 3200'ge az gene koşsa. Bir oranımıza 3200'ge. 3300'ge ama bağlı bu muydu mu? Bir uğramız mı? Bu oldu. Dedem sökermiş dedin.
Bo'ldi, 3300 mana naqd sanaganiga beraveramiz deyapti telefon raqam. 94lik. 052. 00. 88 raqamiga o'rtalar aloqaga chiqib olasizlar. Xo'sh, o'rtoqlar, damaslarimizni ko'rsatib o'tsak, davom etamiz. Necha dedi kelini? 19 ga 20. Yurgani 41 ming yurgani. 41 ming yo'l yurdi. Kraskasichi? Toza. Toza? Bo'ldi, o'rtoqlar, kraska toza deyshyapti. Mana bitta mashinamizni bir ichki salonlari, balonlarini ko'rib qo'yaylik. Mana. Oho, sara chexollar ham yangi bosishibdi mana. Ko'rinayotgan bo'lsa. Xo'sh, mana. O'rtoqlar, nima deyapti damasimiz? Ma'qul kelyaptimi? Ma'qul kelsa, hozir telefon nomerlari, narxlarni olamiz, lekin o'ling ko'riklar joyida ekan. Xo'sh, mana shu orqa balonlarni ham bitta ko'rib qo'ylik. Balonlari yaxshi. Tanirovkalar hali bo'lmapti, tanirovkalarimiz. Mana orqalarini ham bitta ochib ko'rsatib qo'yay. Mana ko'rib turibsizlar. Yangiday turibdi. Yaxshi, asli yangi ekan. Endi pulini qancha deyapti ekan, endi so'raymiz. Xo'p. Yaxshi. Aka, buni pulini qancha deyapsiz endi? Puli 8300 deyamiz, kelishtirib beramiz. Kelishtirib beramiz. Ha, 19. Bozor bo'ldimi? 20. Bozor so'rab turibdi. Sir bo'lmasa 75-76. Endi so'rab turibdi. Bermadingiz a? Ha, demak, qo'shamiz. 7.5 bilan 8 orasida bitadi. Variant bor der. Faqat naqdga. Bo'ldi. Faqat naqdga deyshat o'rtoqlar, 7.5 bilan 8 orasida telefon qilishingizni. Telefon nomer 91lik. 293. 22. 23 raqamiga aloqaga chiqasizlar. Faqat naqdga. Bor der ham yo'q. Bo'ldi. Dokumentlardan muammo kamchilik yo'q. Netarsa pulni beraveradi. Bo'ldi. 2012-yildagi mana Damas ikkilarimizni ham ko'rsatib o'tamiz. O'rtoqlar, mana ko'ringlarchi Damasimizning holatini. Mana. Xo'sh, bitta zigzaglarini bitta ko'rib qo'yalik. Ko'rinayaptimi? Buncha yaxshi. Xo'p, aka, kraskasi qanaqa? Kraskasi bor. Kraskasi bormi? Necha foiz? Ha? 30% kraskasi. 30%? Oldi orqada yo'q, yonida yengil. Oldi orqada yo'q. Oldi orqada. Yonida bormi? Yonida. Ha, buni eshikdami? Bo'ldi. Demak, qattiq udori yo'q oldi orqada. Xo'p, yurgani qancha buni? 343 ming yo'l yuribdi. Xo'p, lekin o'ling bo'lgan ekan o'rtoqlar, chexollarimiz mana salonlarimiz ham ko'rsatib. Xo'p, motor korobka mosla yaxshimi? Jim, 5% bor mosla. Mosla 5%. 70%. Bo'ldi. Xo'sh, mana shu bitta orqalardan ham bitta ko'raylik. Mana, balonlarimiz, qalpoqlarimiz, stalinovkalar bo'lgan. Mana taglarini ham bitta ko'rib qo'yamiz. Shunga qilingan ekan. Xo'p. Mana bu tomondan ko'rinishlari. Xo'sh. Xullas, mashinadagi aybi kamchiligi yo'q, ha? Pulini qancha deymiz? 6.5. Qancha? 6.5 ming. Kamaytirib beramiz. Bozor qilishdimi aka? 32. Ha, 32. Ha, bo'ldi. Qancha qilishda sir bo'lmas aka? 62 ham bo'ldi. Bir ham qoldi. Ha, bermadingiz. 62 ga ham bermadingiz. Demak, qo'shamiz ekan-da. Demak, hech qancha kam yo'q ekan-da. O'zi kelishiningga qoldi-da. To'g'ri, mo'jilga yaqin qilib bo'ladigan qilib aytyapsiz ekan-da. Tortishdaligi uchun kerak yo'q. Shu 6 bilan 6.5 orasida bitadi aka. Faqat naqdga sotamizmi yo bo'lib berishga ham barter bormi yo? Barter. Barter qanaqa mashinaga? Bu mashina. Devo mashinalarga barter kelsa bo'ladi. Bo'ldi. Telefon raqamingiz 93lik 941 39 95, ha? Bo'ldi. O'rtoqlar, shu nomerlarga aloqa chiqib olsa, qolgan kamchiliklarni endi mana egalari bilan
kelishib olaverasizlar. Mashinamizni ayb kamchilik yo'q. Ustasiga borib tekshirib olamiz, aka. Bo'ldi, aka, bozoringizni bersin, sağ bo'ling. Mana. 97-yilda ishlab chiqarilgan mana Damaslarimizni mana arzonroqdan so'raganlar bor edi. Mana arzonlardan ham ko'rsatib o'tamiz. Xo'p, ko'ringlar, o'rtoqlar. Mana avtomashinamiz, lekin ozgina qaror kerak ekan haqiqatdan aytishlari bo'yicha. Balonlari lekin yaxshi ekan balonlarimiz. Orqa balonlarimiz mana o'rtoqlar. Yaxshi holatda. Xo'p, menimcha mana shu yerda ham algilash shpekulyovkalar bo'lgan ekan, lekin endi puliga yarasha hozir videoning davomida pullarni ham aytib o'tamiz. Xo'p, motorda ozgina moy rasxod bor ekan. Zadniy mosta 40% dovush chiqadi deyishyapti. Xo'sh, mana salonlarni ham bitta ko'rsatib qo'yay, ha. Mana salonlarni ham ko'ringlarchi, salonlar ham. Mana. Xo'p. Mana hadi sistemalarimiz ishlaydi, aka. Hammasi ishlaydi. Ishlaydi. Lelolin bitta qilib olamiz ekan-da. Ha, polichexol. Polichexol qilib olish kerak, mana o'rtoqlar. Mana orqalari, patologlari. Xo'p, mehnat qilibdi rasa mashinamiz, aka. Mehnat qilgan. Ha, mehnat qilibdi mana. Xo'sh, mana ko'rsatadigan bo'lsak. Xo'p, bo'ldi. Mana shu turishida endi, ha. Puli qancha endi, aka, buni? 35 million tushib beramiz. 35 million tushib beramiz. Baho bo'ldimi, aka? Bo'ldi. Qancha bermadingiz? Sir bo'lmasa ekan. Yo'q, 27 millionga berilmadi. 27 millionga bermadingiz. Bermadim. 30 dan ozgina o'tib qolsa berib yuboramiz. 30 ga bo'lmaydimi narxlaringiz? Kelishamiz telefonda. Kelishamizmi? Xo'p, telefon raqamingiz 97lik 257 257 26 21 raqamiga o'rtoqlar aloqa qurish bo'lsa, dokumentlarda mana hammayog'i joyda, aka, muammo bo'lmaydi. Yo'q, bo'ldi. Dokumentlarda muammo kamchilik yo'q, o'rtoqlar mana ma'qul kelsa aloqaga chiqib olasizlar mana. Mana. 1995-yilda ishlab chiqarilgan mana Damaslarimizni ko'rsatib o'tamiz o'rtoqlar. Koreyski variantidan ko'ringlarchi. Koreyski Damaslarimizdan ham ko'ringlar. Xo'sh, egzaklarini bitta ko'raylikchi. Egzaklarimiz yaxshi ekanmi? Xo'sh, mana bu tomonda balonlarni ko'ramiz. Balonlari ishlari hozircha yaxshi. Xo'p, lelolim bo'lgan o'rtoqlar, ko'rik tashlangan chexollar taqib qo'yilgan audio sistemalarimiz, radiomiz bor. Xo'p, mana orqa o'rindiqlarimiz. Xo'p, sumkalarimizni ham bitta ko'rib qo'yaylik. Xo'p, avtomobillarimiz. Shkraskalarimiz. Orqa tomondan bitta mana umumiy ko'rinishi, mana bu tomonni umumiy ko'rinishi. Orqasini bitta ko'rsatib qo'yay. Taglarini bitta ko'raylikcha. Uf, o'rtoqlar, tagi normalni turibdi ekan-da. 95-yilgi Damasimiz tagini qaranglar. Yaxshi. Mana tepada Telegramdan kuzatib qo'yaman. Stokalarimizni. Cho'plari. Ko'ramiz. Bu yaxshi, lekin mashinamiz. Hozir endi motor moslari so'raylikchi, egalarini. Xo'sh. Aka, motor korobkalari yaxshimi? Motorga 15 kun bo'ldi qilingan. Ha, 15 kun bo'ldi. Motor demak bo'ldi. Moslarda ovoz yo'qmi? Mosdan oldingi. Hozgina bor. Xo'p, bo'ldi. Qadoylari ham yaxshimi? Hamma yaxshi, yaxshi. Xo'p. Pulini qancha aytyapti, aka? 3200. 3200? Kam bor. Baho bo'ldimi, aka? Qancha bermadingiz, sir bo'lmasa? 2850.
2850 baha bo'libdi, o'rtoqlar bersmayapti, deydimi? Ozgina qo'shamiz, ha? Bu yilga yaqinmi? Ha. Faqat naqdga sotamiz demak, ha? Bo'lib berish variant, barter yo'q, ha? Bo'ldi, o'rtoqlar, faqat naqdga tushyapti, shu 2,5 bilan 3 orasi bitib qoladi, aka. Bo'ldi, telefon raqamingiz 94lik 908 71 77 raqamiga o'rtoqlar aloqaga chiqursa, dokumentlarda muammo kamchilik bo'lmaydi. Bo'ldi, hammasi joyida degan. Xo'sh, o'rtoqlar, Namangan avtomashina bozorida mana arzon Damaslarimizni ko'rsatib o'tishda davom etamiz. Yillar necha buni? 99. 99-yilda ishlab mehnat qildi keraycha. Ha? Xo'sh, bo'ldi. O, bo'ldi, mana balonlari. O, yaxshi ekan, zigzagimiz qanaqa? Yaxshimi? Voy, mana o'rtoqlar ko'rinyaptimi? Voy, ey. Zigzagimiz oldi ozgina yoriq joyi bor shekilli. Bu kaltak udari yo'qmi oldida? Yo, mashina urilganini hisobiga mana eshigini ham almashtirib olish kerak. Biz shuni o'zim chiqib kraska sotib qo'yganmiz. Ha, o'zing qilib oldinglar, mana qilib, ha? Shpagelovkalar. Men eshigini almashtirsa bo'ldi, u kelgan qolgan. Ha, bo'ldi. Bitta salonlarni ham ko'rib qo'yaylik, ha? Salonlarga e'tibor beramiz o'rtoqlar, mana taglari. Lelolen ko'rik. Avdi sistemalarimiz, mana ichlari. Ko'radigan bo'lsanglar, xo'sh. Ana bitta orqasini ham ko'rib qo'yaylikmi? Mana shularni ham bitta ko'raylik, ha, chirigan joylarini. Xo'p. Bitta mana orqasini ham ochib ko'rsatib qo'yay. Yurishlari yaxshimi aka, chiqib boshlan, bitta ochib beringchi. Yo'q, mana taglari shunka bo'lgan ekan-a? Ha, buni shunka qilib qo'ydi. Ha, bo'ldi. Xo'p, bo'ldi. Buni pulini qancha deyapsiz, aka? 2,5 ming kami bor. Qancha qilib beramiz buni? Ha? Qancha qilib beramiz? Kelishamiz-da, Nexia, Matiz. Barter ham bor demak. Barter ham bor. Ustiga shatr pulini sira senamiz. Bo'ldi, o'rtoqlar, barter ham bor ekan. Qancha naqqa qancha beramiz? 2 ga bo'ladimi? Yo, 2 ga. Sal. 2 dan tepadami? 2 dan tepa. 2 bilan 2,5 dan orasida. 23 ga berib yuboramiz. 23 ga? Bo'ldi, o'rtoqlar, mana 23 naqsaranga olib ketaversin, ha? Olib ketaversin. Bo'ldi. Mabodo 1000 puli borgach. Yo, unaqasiga yo'q. Biz ham masraz mashina olamiz-da hozir. Ha, demak barter bor. 2300 sanangga beraveramiz. Beraveramiz. Bo'ldi, telefon raqamingiz 93lik. 93lik. 095. 095. 380. 47. 87. 87. Nomeri 095 mi edi? Ha, 095. Nomerini bilamiz, beramiz, ha. U 95-yil mana bolalar bo'lsa, mana. Olaverasiz. Nomer bilan podarka, nomer. Bo'ldi. 2019-yilda ishlab chiqarilgan mana Damaslarimizni ko'rsatib o'tamiz o'rtoqlar, ko'ringlarchi Damasimizni. Xo'sh, kraskasi qanaqa aka? Orqada mana shunday yerda bor, orqa kapotda. Orqa kapotda? Ha, boshqa yerda. Ha, yangi shilib olinganmi deyman? Ha, boshqa yo'q. Boshqa joylari toza? Toza. Xo'p, bo'ldi o'rtoqlar, orqasini hozir ko'rsatamiz. Ozgina yerda kraskasi bor, lekin bugun joylari toza desha, balonlari. Xo'sh, yurganini ko'raylikchi. Yurgani 98260 km yo'l yuribdi. Avto sistemalarimiz, lelolilar, chexollarni ko'rasizlar, o'rtoqlar, chexollar ham zo'ridan ekan, mana qaranglar, chexollarni bejirimidan qo'yib qo'yishibdi. Chexollarimiz zo'r, yaxshi. Xo'p, mana yonlardan ham ko'rsatib qo'y. Mana o'rtoqlar, chestda choklarimiz ham hamma yog'i joyida. Xo'sh. Orqa balonlarimiz chiroyli kalpaklarigacha qo'yib qo'yishibdi. Bitta mana shu orqasini ochib ko'rsataman. Ha, qo'llarini ko'raylikchi. Bu qo'llari. Ye, ha, haliga zapas, ye, anaqa gaz balon qo'ygan-da, ha? Shuning uchun. Tagi sig'magan bo'lsa, qaldirib yotasiz. Ha, shuda, mana nega gaz balon qo'ygan uchun qo'yilgan axir. Taglari, pollari yaxshi ekan. Gaz balon. Temir 65 talaga. Xo'p, bo'ldi.
Bunu pulunu kança deyimiz amaki buna? 8.5 doları. 8.5? Kemitir biramız mı? Şimdi mi kemitir de? Bozar buldu mu? Kança bir madde sırf olmasa? Onun elbir koruyun, tutmanda gitmezsin. Bu oldu. Kança bir 7.5 atrafta gelirse buladı mı? 7.5 tipi. 7.5 tipi daha mı? 7.5 bile 8 orası bir tane. Nakka fakat. Variant vardır yok. Bu oldu. Fakat nakka tutamızı. Bu oldu. Ortalama 7.5 bile 8 orası. Telefon kılışı olsun. Telefon numarası? 94'lik. 93'lik. 93'lik. Ha, 93'lik. Ortalama. 156. 55. 64. 64 ha? Şu numaralara dostlar alakaç olursa dakiklerim olma kemçeli bu benim. Yok oğlum namıda. Şimdi hem yok o C'de. Bu oldu. Bu birinci kol mu ya? Birinci kol. Birinci kol. Aa, bu oldu. Salam.